Alloh taolo Qur'oni Karimda Baqara surasida marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Innalloha yuhibbut tawwabin va yuhibbul mutatahhirin. Albatta Alloh chin tavba qiluvchilarni va poklanib yuruvchilarni sevadi deb marhamat qilyapti. Tavba qiluvchilarni va pok tutib yuruvchilar o'zlarini. Doim pokiza yurgan odam Allohning muhabbati bor odam shu odam. Pokiza, intizomli odamnichi mashinasi ham toza yuradi, oyoq kiyimi ham toza yuradi. Bizda xalqimizda bir gap bor. Bir xonadondan kelin olmoqchi bo'lsangiz, o'sha xonadonni tahoratxonasini ko'ring, oshxonasini ko'ring. Nopok bo'ldimi, demak unda tartib yo'q. To'g'ri hayot tizimi yo'q. Oshxona.